Mana shu akkumulyatorda 35 kilometrdan 50 kilometrgacha yuradi desam, ishonasizmi, aka? Mana buni qarang. Bunaqa yangisi kimda bor? Faqatgina Chusveloda. Xo'p, qarang aka, keling. Buni sifatiga 5 plus 5. 5 xil tezlikda yuradi. Zaryadning indikatori. Xo'p. Tormozlari дисковый, Bafang motor. Aka, anchadan beri yangisini qidirib yurganlar bor edi-da. Hali velosipedimiz minilmagan bu. Eng qizig'i, ham assistentli, ham gazli. 150 kilogramgacha odam ko'taradi. Ramasi alyumin, vilkasi alyumin. Oldida bagajlarnichi, farasini bitta yoqib ko'rsatamiz. Ksenon. Amortizatorlari ishlashinchi buni. Bu bunaqasi sanoqli. Buni qorasi ham bor. Kimga qiziq bo'lsa, tez aloqaga chiqinglar. Bunaqa yangisi hech qayerda yo'q, faqatgina Chusveloda. Chusvelo bir qadam oldinda.